Xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim, yolg'izim, yagonam deyman, topingan koshonam deyman, o'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Shodon kunim gul otgan sen, chechak otib izimdan, nolon kunim yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga, singlim deyman, onam deyman, oftobdan ham o'zing mehri ilg'imsan vatanim. Bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam eziladi bag'ri dilim. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Kimdir katta millat ham, kimdir mayda. Mayda millat afandisi yo'qdir hatto, biz piyoda, biz boqqanlar yurdi otda. Zulm o'tsa faqat sendan o'tdi zulm. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Tehron ko'zlar meniki emas, do'stlar, bilsangiz agar, dunyoga ko'r bo'lib kelgan edim men, bechora derdilar qismatimga. Bilmasdim kech nima yo kunduz nima, bahor nima o'zi yo yulduz nima, ertadan kechgacha o'tirardim jim, axir yumuq edi mening ko'zlarim. Bir kun ilk bahorda Toshkentdan dadam doktor olib keldi, quvondim biram. Professor ekan, ko'rdi ko'zimni, tingladi hasratli mungli so'zimni.